Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Yangi O'zbekiston bog'i va yangi Toshkent qurilayotgani oralig'ida sizlarga eng zo'r manzilda joylashgan 6 sotixli xonadonimiz bor. Manzarani ko'ryapsizlarmi? Shunday chiroyli joyda joylashgan xonadonimiz hozir sotuvga qo'yilgan. Batafsil video davomida ko'rishinglar mumkin, qanaqa sharoitga ega bo'lgan. Videoni o'tkazib yubormasdan ko'rib boringlar, ketdik. Hurmatli do'stlar, mana 6 sotixli xonadonimizga yetib keldik. Bu yog'i alohida 2 sotix va 4 sotix alohida qilingan. 4 sotix ichida barcha yashash uchun sharoitlar mavjud. Sauna, basseyn, yozgi basseyn, yozgi oshxona, qishki oshxona, hammasi mavjud. Agar biznes qilaman demoqchi bo'lsanglar, kuniga 100 dollardan odam qo'ysanglar ham oyiga 3000 bo'ladi. Xullas, biznes qilaman desanglar, hamma sharoit mavjud. Batafsil mana shu nomerlarga telefon qilib, narxlarni bilib olsanglar bo'ladi. Tezroq telefon qilinglar, eng arzon narxda sizlar uchun tayyor qilib qo'yishgan.